Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi ogohlantiradi. Hurmatli fuqarolar, yangi firibgarlik turidan ogoh bo'ling. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi ogohlantiradi. Agar sizga notanish raqamdan qo'ng'iroq qilishib, o'zini Toshkent shahri yoki boshqa viloyatda ishlovchi ichki ishlar organlari xodimi deb tanishtirgan holda yaqin qarindoshingiz yoki tanishingizni ismini aytib, uni yo'l transport hodisasi yoxud boshqa turdagi jinoyat sodir etganligini hamda ushbu holatni ijobiy hal etish uchun katta miqdordagi pul mablag'larini talab qilishsa, aslo siz bu aldovlarga uchmang. Siz va yaqinlaringizga shu kabi qo'ng'iroqlar bo'lsa, zudlik bilan 102 raqamiga yoki yaqin oradagi ichki ishlar bo'limlariga murojaat qilishingizni so'raymiz. Hurmatli fuqarolar, yangi firibgarlik turidan ogoh bo'ling.